6 kilo bor. 7 kilo ham bor. 7 kilo bor debdi. O, молодец, Odil. Qancha qilsang ketadi ekan bilashga. O'ng qo'llarni o'ng tarafdan ishla, Odil. Kemonachasi juda kichkina. Kichkina, kichkina emas, zakoni kevana. O'ng qo'ling tasha. Kichkina emas, zakoni kevana. Kevana zakoni. Qo'lni bir tirsa yo'q ketadi u Yo'q, kemona. hech qanday yo'q. Tashqari kemonasi. Normal. To'g'ri, to'g'ri. Bitta kurashasizlar, aytib qo'y. Ha. Atsin 7 minutda atsinka bo'lmasa. Achak emas, nashniki. Shunday, shunday, vesi og'irsa. Ikkovi vesi teng. Yo'q, bu jihat. Odil necha kilo, Shavkat aka? 71 bu 68. Tirrayib yotibdi-ku, uzun bu. Bu 68. 67 kilo, 65 kilo, 66 kilo olib qo'yganda hozir. Lop-lop olib berganda bular ham, ha, mana bu. Oh. Ay, desam. Ketadi Odil, ishla. Vesing katta seni. Bedro ketdi. Oldinga orqaga. Ha, yiqilmaydi, bu yiqilmaydi. Ketdi, dashka ketadi. Bu bo'lsa anavi bo'lganda. Tepadan ol patxoz zahvatini dashka. Bu urdi, urdi, urdi. Yonbosh. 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 Oldinga orqaga oyangtir. Ye, ye. Izidan chopma. Chap qo'ling tiqib bor, Shohruh, chap qo'lingdan. Ha, bitta zaxvatda kovdan ko'tarib qisib bor. Ketadi, peredni urib berasan. Kavdan ko'tar. Ketdi. Sudra yurgiz. Adakasa ketadi. Ketadi. Dashka, bedroga ketadi Odil. Uchadi. Ya pered, ya pered. Peredni ya bedro qilib ber. Dashka o bedroga. Ketadi hozir o'sha. Bu osimni oshir. Ha. O'rtaga tort. Yosh qaysi katta? Teng yoshi, qayer yoshi. Bor, bor. Tezlash sudrab. Ha, hozir uchadi hozir. Beldan qisib bor. Ketdi, ketdi, yurgiz. Yurgiz, tepadan ushla zaxvatlar. Forma qanaqada forma degan bu. Odilmi? Odil. Sezmaysan zaxvatdan nima bo'lishini. Ketdi. Tepaga chiq. Bu kuchaytiradi bunaqa. Ha, egilib olyapti-da, nima qilishni bilmayapti-da. Formaga kiribdi buni. Ha, forma kiryapti-da bu. Ketadi. Yo, yo. Ha, давай, давай, давай. Sudra, sudra, yurgiz, yurgiz, yurgiz. Ketdi. Ha. Ketdi, zatsib, ketdi, ha. Ol boshlarni qo'ng chap qo'ling tepaga chiqar, tepaga. Ana shuni ol, ha. Bos orqaga. Bor, bor, aylanma, bor. Tepadan ol, tepadan, ha, qo'ling chiqar ol.